Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari va kuzatuvchilari. Men Otabek Ahlijinov bugun aynan Sharxon tumanida elektr tarmoqlari uzilishi bo'yicha bir syujet qilmoqchiman. Shu sababdan sizlarni ko'rishib turibmiz. Rasmiy saytlarda Sharxon tumanining ayrim hududlarida elektr ta'minoti vaqtincha to'xtatiladi degan e'lon berilgan. Viloyat elektr hududiy elektr tarmoqlar korxonasi iqtisodiy jamiyati tomonidan va shuningdek Sharxon tuman hokimiyati matbuot kotibiyati tomonidan rasmiy saytlarda ham Telegram kanallarda e'lonlar berilgan. E'lon quyidagicha mazmunda: Hurmatli elektr energiya iste'molchilari diqqatiga deb yozilyapti. Sharxon tumanida elektr energiyasi bilan ta'minlovchi L mehnat 110 kV havo tarmoqlarida nosozlik bartaraf qilinayotganligi sababli postkritum Janubiy hamda Gumbaz mini stansiyalaridagi elektr energiyasi bilan ta'minlanuvchi yuridik iste'molchilar hamda Polason, Durman, Xo'jobod, Ahmadbek, Markaz, Ortish, Segaza, Qalacha, Yonbosh Durmon, Nazarmahram, O'zbekiston, Taraqqiyot, Terakdagi, Yakatub, Bayroq, Bobochek, Qumtepa, Kamoltepa, Mufi hududlarida yashovchi aholi xonadonlarida joriy yilning 21 iyul kuni soat 10 dan 15 vaqtincha elektr ta'minotida uzilishlar kuzatilishi ma'lum qilamiz degan ma'noda e'lonlar berilgan. Lekin ko'rib turganingizdek, Andijon viloyat Shahrixon tuman markaziy shifoxonasida elektr ta'minoti uzluksiz ta'minlanyapti. Qanaqa qilib? Zaxira liniyalari tortilgan, dvijoklar bilan ta'minlangan va boshqa elektr tarmoqda uzilishlar bo'lmasligini oldini oluvchi barcha chora-tadbirlar ko'rib chiqilgan. Xabarlaring bor, kuni kecha markaziy shifoxonada svet yo'q degan video murojaat bilan chiqdim. Bundan so'ng albatta mutasaddi tashkilot va mas'ullar kelib, barchasini nazoratga olib bartaraf qilishdi. Balkim shu sababdir. Svet uzilishiga qaramasdan, Shahrixon tumani ko'p hududlarda svet bo'lmasligiga qaramasdan, markaziy shifoxona uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlanib turibdi hozirda vaqtda. 11:25 bo'lib soqol. Endi buni inobatga olib, masalan, sen hammani tanqid qilaverasan, yomonlayverasan, muammolarda gapiraverasan deganligi uchun murojaat qilyapman. Yo'q o'rtoqlar. Yaxshi qilinayotgan ishlarni ham albatta e'tirof etaman. Funksional vazifalarni to'g'ri bajarib kelayotgan mutasaddilar albatta bu uzluksiz svet bilan ta'minlab turishi hozirgi kunda ham juda katta yutuq deb o'ylayman. Shu sababdan bu video murojaat qilyapman. Nimaga? Avvalambor muhtaram prezidentimizga hozirgi kunda islohotlarda jadal rivojlanishiga o'zi bosh qosh bo'layotganligi uchun energetika vazirligiga, viloyat hokimiga, Shahrixon tuman tibbiyot birlashmasini boshlig'i, Shahrixon tuman hokimiga, Shahrixon tuman elektr tarmoqlar rahbariyatiga o'z minnatdorligimni bildirib, katta rahmat aytaman deganlar ham bormikan? Chunki bu ishlar juda yaxshi yo'lga qo'yilgan ekan. O'z tomonimdan yuqorida aytilgan barcha mutasaddi tashkilot va mas'ullarga ularni e'tirof etganligimni bildirmoqchiman. Doimo shunday ishlanglar, e'tirof etishga sababchi bo'linglar. Faqat negativ tomondan emas, pozitiv tomonda to'g'ri qilinayotgan ishlarni ham e'tirof etish albatta bizga ham haligi zavq bag'ishlaydi. Biz ham xohlaymiz doimo o'z funksional vazifasini to'g'ri bajarib, hattoki murakkab holatda ham tumanda juda ko'p qismida svet bo'lmasligi paytida ham markaziy shifoxonani elektr tarmoqlar bilan ta'minlab, elektr energiya bilan ta'minlab turganligi uchun biz buni e'tirof etamiz. Rahmat.